Assalomu alaykum, xayrli shanbalar, omonmisiz? Man bugundan o'zimga kollagen oldim. Yeva firmasiniki, judayam effekti zo'r deb maqtashdi. Ichib ko'rib, eng asosiysi, bu Rossiya firmasi. Har xil kollagenlarga ishonch yo'q, lekin buni sertifikatlari bor, ruxsatnomalari bor. И mana bunday suvga aralash qilib, напитка qilib, bemalol ichishlaringiz mumkin. Effektini sizlarga tez orada aytaman. Но effektini kutmasdan sizlar ham zakaz qilishlaringiz mumkin. Yeva brendi ostida chiqadi kollagen, mana bunaqa korobkada, 500 milligramm dozada.